أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله وعلى آله وأصحابه أجمعين. ثم بعد، الله سبحانه وتعالى قرآن ده بزجه نوح عليه السلام ده دعوتنا وكشنا رنگ برنگ لگه خلما خلگنا ذكر خلوات هذا. استعيذ بالله. ثم إني دعوتهم جهارا، ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا. نوح عليه السلام يترك لكي سوين من قوممنا جهري هم دعوت خلدم، سوين من أولارك إعلان بيرب دعوت خلدم، أولارك سرقرب هم دعوت خلدم ديدلر. شندن كيلب چقان حالتا الله نشو سوزدن إبرت أولب بس هم دعوتا تنوعو دو خسق جمز. تنوع ديگانا يعني تروي تملك. Hasreten hazırki zamanda düşman, kafirler türlü tümen üslupta bana şu internet, alaka vasıtalardan faydalanıp mum Müslümanlar, yaşlarda haktan buruyotgan paytda her hıl video üslubu da bir kursan kıl edigen bir külgülük narsalar üslubu da yoki bir kızıkarlık bir malumatlar üslubu da her hıl nayrang bilen mu'min musulmonlarni dinidan chalg'itayotgan paytda biz musulmonlar bir narsada yopishib olib, yozma bo'lsa faqat yozma yoki video bo'lsa faqat video yoki ovoz tarzida bo'lsa faqat ovoz tarziga cheklanmasdan da'vatda ham xilma-xillikni lozim tutishimiz kerak. Shundan kelib chiqqan holatda mana bu qisqa-qisqa kuniga bir donadan tashlab borilayotgan foydalarni ovozlik tarzda bir chiqarishlikdi. Allohning madadi bilan shuni boshladik. Bunda ko'zlagan birinchi maqsadimiz yuqorida aytgan narsalarim. Ikkinchi maqsad bu foydalarga yanada foyda qo'shish. Ya'ni u yerda qisqa bir bayon qilingan qisqa iboralar bilan uchi bir chiqarib qo'yilgan mavzularni yanada kengroq dalillar, isbotlar bilan yanada tushuntirish. Toki yuqorida aytilgandek xilma-xillik da'vatdagi tanovvu sodir bo'lsin. Va yana bundan ko'zlangan bir maqsad mana shu foydalardagi manbalarni zikr qilish, toki insonlarga shuni topish yanada osonroq bo'lsin. Bu mavzuni shuning uchun foydalarga sharh deb nomlaymiz. Birinchi foyda, biz bundan bir qancha oylar oldin Allohga istihola qilgan holda bu kanalda foydalar kanalini ochib shu foydalarni tashlashlikni boshlagandik. Shunda birinchi qo'ygan foydamiz Abu Lahab Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning orqasidan yurib bu odamga ishonmanglar, bu yolg'onchi deb yurar edi. Va shu bilan islomga qarshi va o'zi sezmagan holda islom foydasiga bo'lgan birinchi axborot vositasiga asos solgandi. Bugun ham o'zlari bilmagan holda ba'zilar axborot vazifasini bajarishmoqda degan bir mavzuni uchini chiqargandik. Bu ma'no tushunarli, lekin bunga yanada kengroq izoh qo'shmoqchimiz. Avvalambor yuqorida aytganimdek, bugungi kunda ham eng kuchli islomga qarshi urush qilinayotgan manbalardan biri bu media sohasi, ya'ni axborot sohasi. Internet tarmog'i orqali, telekanallar orqali, radiolar orqali, jurnallar, gazetalar orqali ana shu islomga eng qarshi hujum qilinayotgan manbalardan biri hozirgi kunda. Lekin ko'rib turibmizki, bu narsa bugungina chiqqan narsa emas ekan. Bugun buni xilma-xilligi ko'paygan bo'lsa-da, lekin oldingi zamonda ham mana shu narsalarda bir asosi bo'lgan ekan. Mana Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga risolat kelib, vahiyga, risolatga odamlarni chaqirib yurgan paytlarida o'zlarini Rasulullohning amakisi bo'lgan odam Abu Lahab Rasulullohning amakisi bo'ladi. Ortlaridan izma-iz yurib, Rasululloh nimani aytsa, aksini aytib, u kishidan odamlarni aynitish paydo bo'lib yurardi. Bu qissani tarixchilarimiz va tafsirchilar o'zlarining kitoblarida keltirishgan, jumladan mana Imom Ahmad ibn Hanbal rivoyat qilganlar.
ashhasibn sulaym ibn asvad al muharibiy degan kishidan, u kishi aytadilar, men bir kinona degan qabiladan bir shayxdan eshitgandim deydi. U ya'ni shayxki rasululloh sollallohu alayhi vasallamning sahobasi, ya'ni men rasululloh sollallohu alayhi vasallamni majoz zil majoz degan bir bozorda ko'rar edim deydi haligi shayx aytyapti. Ya'ni bu haligi vahiy kelgan avvalgi zamonlarda bo'lar edi. Zil majoz degan bozorda ko'rardim rasululloh sollallohu alayhi vasallam, ey odamlar, la ilaha illalloh deyinglar, najot topasizlar deb yursalar, orqalaridan Abu Jahl kelib u kishiga tuproq sochib, ey odamlar, mana u sizlarni dinlaringdan chalg'itib qo'ymasin, bu sizlar Lot uzoni tark qilishliklaringni istayapti deb rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan mana shunaqa qilib Abu Jahl Abu Lahab odamlarni to'sib yurar edi. Qarang endi bu qissadan ibrat qarang. Birinchi o'rinda yuqoridagi ma'noni tasdig'ini qarang, e'lon bilan da'vat qilish, ya'ni odamlarga biz nimani olib kelayotganligimizni va nimani tarqatayotganimizni va uni ortidan bizga nimalar kelishligini yetkazish, bozorga chiqib bo'lsa ham kerak bo'lsa, rasululloh sollallohu alayhi vasallamni qarang mana bozorda, zilmajoz degan bozor deyapti hozir, bozorda nega aynan bozor, shuni qarang. Aslida ma'lumki bozor shaytonni uyasi deydi. Nega bozor? Chunki odam gavjum, odamlar uyulgan joy. Hani bu qarang, bizga odamlar to'da bo'ladigan joylarda da'vatni qabul qilib aytganda bir kirgizib o'sha yerda o'tkazib yuborish, odamlar to'da bo'lgan joyda. Ana shu narsada bugungi kunda biz g'ofil qolamiz. Buni yaxshi bir siyosat bizga bu. Masalan qaraysiz internetlarda, hozirgi kunda mana internetlarda ham bozordan ko'ra ko'proq odam to'dalanyapti. Bir guruhlar bor, qarasangiz masalan minglab odam to'dalangan, yoki bir qiziqarli videolar kommentlariga qarasangiz 10 minglagan 100 minglagan odamlar o'sha yerlarga komment yozgan. Hali videolarni odamlar ko'rganda birdan o'sha kommentlariga qiziqib kirib o'qishadi, nimalar bor ekan, nimalar fikr bildirishyapti ekan o'sha kommentlarda odamlar degan bir qiziqish paydo bo'ladi, kirib o'qishadi. Endi bizni mana shu yerda katta bir siyosat bizga bu, shunaqa joylarga da'vatni tiqishtirib yuborishimiz kerak biz. U haligi kofirlarda narsalari bo'lsa ham, ammo hozir rasululloh sollallohu alayhi vasallam qayerda o'tiribdi hozir? Agar kofirlardan tashkil topgan bozorni ichiga kiryaptilarda, bozorni ichiga tiqilib olib, odamlar la ilaha illalloh deydilar, najot topasizlar deyaptilar. Hech kim bu yerda hali musulmon emas edi. Ha, kerak bo'lsa anig'ida so'kar edi rasululloh sollallohu alayhi vasallamni. Yo'qolib kelgan narsangni ham boshqangni ham yo'qot der edi. Hozirgi kunda ba'zilar shunaqangi qilib aldanadida, ha, bunaqangi narsalarni tagiga men o'zimni da'vatimni tiqishtirib olsam yoki uni bir ma'ruzamni qo'yib yuborsam so'kishadi, keyin men bir dinni so'kilishligi sabab bo'lib qolgan bo'lmaymanmi deydi. Siz da'vat uchun qilyapsiz bu narsani, da'vat uchun, da'vatni tarqatish uchun. Albatta buni insonlarga kimdir masalan o'ylashligi mumkin, kim kimga foydasi tegadi, izlagan odam tog'larni unaqa joydan izlamaydi yoki haqni izlagan odam unaqa joyda o'zini, yo'q, unaqa fikrlamang siz. Siz haqni topgan bo'lsangiz, hali haqni topmagan lekin o'sha nima bilandir o'zini ovora qilishni istab yurgan odamlar bor. Masalan o'sha qiziqarli videolar, masalan sodda qilib aytsak xalq tilida prikollar deydi-yu, o'shanaqa narsalarni ko'rayotgan odamlar nimani izlayapti? U siqilganda haligi o'zicha ko'ngil xushlik izlayapti, o'shanaqa narsalarni ko'rib eshitib yoki o'zicha bir o'zini ovutmoqchi bo'lyapti u. Siz haqiqiy qalb rohati nimadaligini ana shu yerda tiqishtirib yuboring. Haqiqiy qalb rohati nimadaligini foydalanish kerak bu imkoniyatlardan, ishlating mana shu narsalarni. Bir qonimiz da'vatga qaynashligi kerak bizda. Bu nima degan gap? Bu ya'ni da'vatni faqat da'vatchilar qilish kerak, hech qanaqa gap, bunaqa dinda bu narsa yo'q. Da'vatni faqat da'vatchilar, alhamdulillah hozirgi kunda da'vatchilarda da'vatni siz cho'ntagingizda yuribdi, telefoningizda, uyingizda, kompyuteringizda, o'sha narsani siz yetkazishga qodirsizu, xo'p, da'vat qilishga qodir emassiz, mana shunaqangi uslublarni qo'llashga qodirsizu, albatta bundan foydalanish kerak. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana bozorga kirib hozir da'vat qilib yuribdi mana. Albatta endi muqobilda muxoliflar paydo bo'ladi, bunda siz siqilmang. O'zi rasululloh sollallohu alayhi vasallam ham shunday bo'lgan ekan. Qiziqki bizni odamlarda shunaqa paytda birdan sinib qolishadi, so'kdi meni, haqoratladi, menga nima deydi.
Rasululloh sollallohu alayhi vasallam nima edi? Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ham menga nima desalar, bizga risolat qayerdan yetib kelar edi? Ana shunaqa qilib bugun biz odamlarga hidoyat yetishligidan bir kechikyapmiz, mahrum qolyapmiz. Menga nima deyman, siz kelasiz, menga nima deysiz? Harakat qilaylik. Bu o'zi buyruq, bu shunchaki fazilat emas. Amr ma'ruf qilish, nahiy munkar qilish buyruq, Allohni buyurgan buyrug'i. Namoz o'qiyapsiz, ro'za tutyapsiz, xuddi shunga o'xshagan buyruq bu. Ana shu narsalardan foydalanaylik mana. Bu muxoliflardan cho'chimaylik. Mana yuqorida o'sha foydada aytganimizdek, bu Abu Lahab ham Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan izmiz ortida yurardi, o'zini amakisi. Hali begona emas. Izmiz Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning ortidan yurib, "Voy odamlar, buni gapni eshitmanglar. Buni tasdiqlamanglar. Bu sizlarni o'ldirmoqchi" deb yurardi. Endi shu narsada uni ichidagi hasadi, adovati, hattoki Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni tanimagan odamlarga ham Rasululloh tanitib qo'yishlikka undar edi, qarang, Allohning tadbirini. Ana shundan da'vat yo'yila boshlayapti mana. Biz yuqorida aytgan ma'noimiz shu, axborot vazifasini bajarardi. Ya'ni o'zi hech kim hali Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni ko'rgani yo'q, tanigani yo'q, lekin Abu Lahab yugurib borib, "Mana bu yerda bir bola chiqqan. Ismi Muhammad alayhissalotu vasallam. O'sha bizni jiyan bo'ladi." Rivoyatlarda kelgan shunaqa degan, "Ana Adrobiy, men o'zim yaxshi bilaman-ku uni, shular menga ishoninglar" degan. "Ana Adrobiy, men o'zim bilaman, o'zim jiyanim" degan. "Menga ishoninglar. Shu sizlarni hech aldab qo'ymasin" degan. Bu gap hamma yoqqa tarqagan. Makkaga butun dunyodan hajga kelishardi. Hamma yoqqa gap yetib borganki, Makkada bir g'ulom bor ekan, ya'ni bir yigit bor ekan. Mana shu narsalarda da'vat qilib chiqibdi. U adashgan ekan. Qarang, Rasul sollallohu alayhi vasallam nomi shunaqa tarqagan. Yomon ko'rsatilib tarqagan. Buni bir qancha isbotlari bor. Shuning uchun ham aksar tashqaridan Rasul sollallohu alayhi vasallamning oldiga kelib iymon keltirgan sahobalarni tarixini qarasangiz, balki o'z Makka ichidan ham Rasul sollallohu alayhi vasallamga iymon keltirgan sahobalarni aksar shu gapni aytgan. "Ya Rasululloh, men sizni eng yomon ko'rgan odam edim, endi sizni eng yaxshi ko'rgan odamga aylandim. Ya Rasululloh, yer yuzida sizdek yomon ko'rilgan, sizdek nafratli odam yo'q edi. Endi bugun sizdek menga suyukli odam yo'q" degan haligi gaplar bor sahobalarni siyratida. Ana bu bildiradiki, bu nom aniq bulg'angan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam nomi ham. Lekin ana shu bulg'anishlikni ortidan Alloh bir da'vatga insonlarni qiziqishini ham uyg'otadi aslida. Bo'ladigan odam qiziqadi o'sha. Buni bir tasdig'ini sizga aytaman men. Bugungi kunda masalan qarasangiz, bu qiyos aslida Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga qiyoslamayapman, men shunchaki tushuntirish uchun aytayapman. Mana sigaretni qarang. Sigaretni hamma davlatlarda, o'zbek bo'ladimi, rus bo'ladimi, g'arb davlatlar, hatto arab davlatlarida ham sigaret chiqishligida ustiga chirgan o'pkani rasmini qo'yib, o'shani ularga sog'liq uchun xatarli, hattoki o'limga olib boradi deb qo'rqmay yozib qo'yibdi ustiga. Qarang, o'zi chiqarayotgan tovarini aslida odamzod maqtash kerak, "O, zo'r bu, o'tkazinglar buni." Yo'q, unaqa gap yo'q. Aksincha, o'zi chiqarayotgan, sotayotgan narsasini qo'rqmasdan, xotirjam ustiga yomonlab o'zi yozib qo'yib, chirgan o'pkani rasmini qo'yib, "O'ylasan, chaki ursang" deyapti. Nimaga asoslanib bular bu darajada ishonyapti? Chunki o'sha o'zi sotayotgan narsasiga o'zi iymoni komil uni. Baribir odamlarga o'tadi bu narsa. Kerakli odam oladi buni, ya'ni qabul qilayotganda. Xuddi shunaqa bizni da'vat ham. Qo'rqmaylik biz bu narsadan. Tashvih, ya'ni biz nomimizni bulg'ashga harakat qilayotgan odamlardan qo'rqmaylik da'vatda. Albatta bulg'anadi, lekin kerakli odam izlaydi baribir. O'sha bulg'angan nomni ostida mana Abu Zar al-G'ifori radhiyallohu anhu ham shunaqa gap yetib borgan. "Ha, bir bola chiqdi, aka shunaqa yuribdi" deganda ukasini yoki akasini jo'natgan. "Bor, qani qarab kechi, kim ekan u" degan. Chunki insonning o'z tabiatida shunaqa narsa. Qilmagan, qilma degan ishni bir nimaga qilma deydi? Bir gap bo'lsa kerak shunda deb inson qiziqadi. Bu narsa bor insonning tabiatida. Ana shuning uchun haligi bu narsada biz qo'rqmaylik. U o'sha ahmoqligi shunga sabab bo'ldi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni tanimagan odamlarga ham tanitib qo'yishlikka sabab bo'ldi. Bunda Allohning irodasini qarangki, haligi o'zi irodasiga o'zi mas'ul bo'lolmayapti. Ya'ni ichidagi yuqorida aytgan hasadi, kibri og'zini yopib o'tirishligiga yo'l qo'ymayapti. Ana bu dalilki, Alloh uni boshqaryapti. Alloh uni boshqaryapti. Alloh uni o'zini tilini o'ziga bo'ysundirmasdan uni javratayapti. Natijada o'zi bilmagan holatda Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni odamlarga tanitayapti.
Mana shu Allohni makri deyiladi. U o'zicha makri qilyapti Abu Lahab. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam odamlarni to'smoqchi bo'lib, lekin Alloh uni orqasidan unga makr qilib qo'yapti. Alloh oyatda aytgandek, "Vayam kuruna vayam kurulloh." O'zlaricha makr qilishadi, lekin orqadan Alloh makr qilib turgan bo'ladi. Yoki boshqa oyatda aytgandek, "Innahum yakiduna kayda va akidu kayda." Ular o'zlaricha nayrang qilishadi, men nayrang qilaman, keyt xila qilaman deb Alloh subhanahu va taolo. وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال دي ular huzurlarida makrlarini qilishdi. Nima makr qilishmasin Alloh huzurida deydi qilayotgan makrlari. Ya'ni Allohning izni bilan o'tib kelyapti qilayotgan makrlari. Agarcha tog'lar joydan jilaydigan makr qilishayotgan bo'lsa ham. Yoki boshqa oyatda aytgandek, "Wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahli." Yomon makr faqat o'zining ahligagina qaytadi. Siz haqmisiz? Xotirjam bo'ling. Davom eting. Makr xili qilayotganlarga parvo qilmang. Aslida makr xili qilayotganlarni shayton qo'zg'atishdan eng katta maqsadi sizni o'sha yugurib da'vatda ketayotganingizni chalg'itish. Biz aytardik yuqorida. Masalan, kik yoki ohu asli dunyodagi eng tez chopar hayvon ekan. Unga hattoki qoplon sirtlonlar ham quvib yetolmas ekan. Haligi eng tez yurar gepardlar ham hattoki. Lekin qanday unda u ovda ushlanib qoladi desangiz, chunki yugurib ketayotgan paytda uni ichidagi xavotir uni orqaga qarashga majbur qiladi. Ya'ni bu dushman orqadan yetib kelyaptimi, meni ushlab oladimi, yo'qmi degan. Natijada orqaga qaragandan keyin o'z-o'zidan oyoq sekinlaydi. Ana shunda undan aslida sekin chopaydigan bo'lgan hayvon ham uni ushlab oladi. Endi uni oddiy bir it ham ushlab olaveradi endi uni. Xuddi shu shaytonga kerak narsa. Biz shiddat bilan, shitob bilan da'vatda yurib ketayotgan bo'lsak, mana shunaqa da'vat qarshisiga shu odamlarni shayton chiqarganda, inson shaytonlar yoki jin shaytonlar shunaqa odamlarni chiqarganda maqsadi shu. Biz shu ular bilan ovora bo'lsak-da to'xtab qolsak. Natijada ular shu da'vatni ozroq sekinlatsa. Shuning uchun ular gapiraversin, g'ujur-g'ujur gapni qo'zg'aversin. Biz esa shiddat bilan oldinga yugurib davom etaveraylik. Ularning gapiga parvo qilmasdan. Ana shuning uchun Qur'onda Alloh taolo qancha oyatlarda la yahzunki qawluhum mahzun bo'lmanglar degan deydi. Ya'ni davom eting shiddat bilan oldinga deydi. Yoki arid anhum yuz o'giring ulardan qarab o'tirmang ularga deydi. Yoki qancha oyatlarda Alloh taolo bilamiz biz siz ularning gaplaridan mahzun bo'lasiz deydi. Alaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruk. Buni hali biz o'z o'rinda sharhlaymiz. Qancha oyatlarda Alloh ularga parvo qilmaslik. Lekin bir nuqtani qarang. Parvo qilmaslik degani endi ular islomga tuhmat qilsa ham biz qarab o'tiraverishimiz kerak ekan degani emas. Shuning uchun ham Alloh taolo mana parvo qilmang ularga degan zotni o'zi Abu Lahabga atab bitta sura tushirib qo'ydi. Yo tabbatlar yada Abi Lahab va tab deb. Qo'li qurusin, uni halok bo'lsin, halok bo'ldi hamda bitta sura tushirib qo'ydi-yu. Demak, biz shariat bilan ularga raddiya bildirib davom etib ketaveramiz. Chunki o'shalarga bildirgan raddiyamiz ham ularga bildirgan raddiyamiz ham aslida da'vat bo'lib qoladi. Unda ham qancha oyatlar gapiramiz, qancha hadislarni gapiramiz. Lekin biz hozir parvo qilmaylik degandan maqsadim shuki, o'sha yerda to'xtab qolib, ular bilan yoqalashib, janjallashib, to'polon qilib natijada o'zimizda undan-da bir muhim ishlardan mahrum bo'lib qolmaylik. Ana shunda biz yutamiz. Ular qanchalik bizga ig'vo qilsa, nayrang qilsa, shunchalik o'zi sezmagan holatda bizni odamlarga axborot vositasini bajarib tarqatayotgan bo'ladi. Agar biz shunda niyatimiz xolis bo'lsa, inshaalloh oqibat bizga bo'ladi. Yuqorida aytganimizdek, makr xila esa o'zining egasini ziyoniga qaytaradi.